Assalomu alaykum, obunachilar, sog'mi, salomatmisizlar? Biz To'rtko'l mashin bozoriga keldik. To'rtko'l mashin bozoridagi mashinalarni narx navolar bilan tanishtirib beramiz sizlarga qo'ldan kelgancha. Bugungi sana 23 mart 2025 yil. Sizlarga like bosib, подписка bo'lish esdan chiqmasin. Arzimagan mehnatimizga like bossanglar, ko'proq odamga tarqaladi. Shuning uchun biz like'ni so'rab qolamiz. Qanday boshladik? Go. Cobalt nechanchi yil bu? 24. 2024 yil. Счёт справка mi mashin? O, Счёт справка mashin. Necha yurib turibdi? 17 ming, 17 ming, ya ming yurib turibdi ekan. 1712 yurib turibdi ekan ichini saloni. Salondan eshik chiqqan bo'lsa, shunday turibdi ekan. Bahosi necha so'm buni? 165 million. 165 million so'm aytiladi. Qaytib kelishib berasizlar. Avtokreditdan chiqarasizlarmi? Hamma. Necha so'm bilan chiqadi avtokreditdan? 30 bilan chiqadimi? 30 35 bilan aynan. 30 35 bilan. Spark nechanchi yil bu? 2020. 2020 yil. Bo'sh bolalar qo'yib turibdi. Metan bormi? Bor. Metan ham bor ekan. Necha yil yurib turibdi? Yurgani 79. 79 ming yurib turibdi. Ichini saloni полик ham bor ekan. Чехол, Lenon. Bahosi necha so'm endi buni? Bahosi 102 million. 102 million so'm ekan. Yuza bitami bu? Yuza so'rab kelsalar, yuza bitami? Bitadi, bitadi. Bitadi deydi. Yilni 2020 deydi. Metani bor, bo'sh baloni bor. Bergi Nexia 3 nechanchi yil? 19. 2019 yil Nexia 3. Bo'sh balonlar qo'yilgan archa balondan. Metani bormi buni? Metani bor. Metan ham bor ekan. Necha yurib turibdi? 14. Rengin biz söyleyeceğim bu monte. Antep. Bahosi necha so'm bunaqa? Bahosi 105 million so'm. 105 million so'm ekan. Kapotning yuzida ozroq краска bor. Kapotning yuzida ozroq краска si bor deydi. Sparkni so'ramayapmiz. Краска si bormi Sparkni? Yo'q, Sparkda yo'q. Sparkda yo'q deydi. Nexia 2 nechanchi yil bu? Nexia 2 14. 2014 yil. Bo'sh bolalar qo'ygan. Uyda. Metan bormi, og'a? Keladi, keladi. Metan. Metan ham bor. Metan ham bor ekan. Necha yil yurib turibdi? Yurgani 254 ming. 257 ming. 257 ming yurib turibdi ekan. Arka saloni. Чехол bor ekan, полик bor. Краска si bormi buni? Nexia 2 ni? O, o'ng taraf krela bor. O'ng taraf krelda bor edi, boshqa yer родной deydi. Bahosi necha so'm endi buni? Bahosi 62 million. 62 million so'm, qaytib kelishib beradi. Telefon nomerini aytib o'ting. 99 455 72 00. Yaxshi. Hamma mashina shu брат niki. Cobaltdan tortib Nexia 2gacha. Nexia 2. Nechanchi yil, og'a? 13 yil. 2013 yil, bo'sh bolalar qo'yilgan, metan bormi? Bor, metan, lyuks konditsioner. Lyuks konditsioner deydi. Konditsioner ham bor ekan bunda. Yana chashkilarni ko'rsang ne bo'ladi? Hali toza. Краска si nechi endi buni, og'a? Краска si родной deydi. Yana balonlar holati hali toza ekan, balonlar ham, metan ham bor. Necha yurib turibdi, og'a? 300 ming yurib turibdi deydi. Чехол i bor, полик i bor, Lenin ham bor ekan. Ey tayyor mashina ekanda shunda. Ichi toza. Orqasidan mashina. Assalom. Bo'ldi. Yana. Metan ham bor. Metan nechalik buni? 80. 80 lik ekan. Orqasini holati. Краска sini родной dedi. Hali hech yerine çürük tushmabdi buni. Yo'q. Родной turibdi ekan. Bahosini necha so'm endi aytasiz buni? 60 deyman. 60 million so'm deydi. Qaytib kelishib beradi deydi. 55 ga so'rasalar, berasizmi? Ko'radilar 55 ga. Telefon nomerini aytib o'ting endi. 97'den 97lik 358 358 30 04. 30 04. Yaxshi, savdosi bersin, og'a. Rahmat. Cobalt nechanchi yil, og'a? 23 mexanika bu. 23 mexanika ekan. Bog'lan holati. Og'a, metan bormi bunda? Поколение metan. Поколение metani bor ekan. Полик ham bor ekan. Mashina родной. Mashin родной. 2700 yurib turibdi ekanda. 27. Hə, 27 min tutdun. 27 min 900, 28 min hesabı da. İçin salonu hələ taza zavoddan iş çıxan olsa şimdi durdu. Bahası neçə milyon ağa? Bahası 140 milyon bunu. 140 milyon so'm qaytib kelishib berasiz. Qaytib beramiz. Avtokreditga chiqami? Gelişemiz. Çıkardı, barter emetemiz. Barter etasiz. Telefon nomerini aytib o'ting. 97 508 40 35. Elə buna düşür. Cobalt neçənci yil bərgisi? 20. yıl bu. 2020 yil Aksoy soranlara boş bolalar qoyulgan metan bormi? Avtomat korobka ekan mashin. Metan ham bor dedilar. Kalina metan. Pokoleniya metan. Avtomat korobka mashin. 41 ming yurib turibmi? 41 ming yurib turibdi ekan bu. Poliki bor ekan bo'lgani. Ha, bu ne bu? Kulu bak mı? Bahosini necha so'm endi bunaqa? Telefon zamanı. Zere yok. Cintara yok. Hep karası yok. Bahosi. Bahası bana 135 gelişip berem sana. 135 million Qaytib so'm beramiz aytib aytib turibdilar, qaytib kelishib beradi ekanlar. Metan ham bu avtomat korobka mashina bosh bolalar qo'yilgan. Rodnoy Telefon nomerini aytib o'ting, rodnoy krasi. 97 508 40 35. Yaxshi savdosi bersin. Nivan nechanchi yil bog'a? 2011 yil vallahi holati. O'rtacha. Metan bormi bunda og'a? Baloni yo'q dedi, hamma narsasi kelib turibdi. Necha yil tutdi og'a? 67 ming tutdi ichini holati. Toza ekan ichini holati. Necha odamlik bu og'a? 5 odamlikmi? Krasinski. Arxa ikki eshigida petnosi bor dedi yana balki ikki eshigida. Mashina rodnoy aytibdi. Bahosini necha so'm endi aytasiz? 90 gelişilemiz. 90 million so'm aytib turibdi, qaytib kelishib beraman dedi. Telefon nomerini aytib o'ting. 91 91 260 260 61 91. 61 91 yaxshi savdosi bersin. Obunachilar sizlarga Cobalt 2021 yil texpasportda 22 ga kuzov 22 ekan. Bo'sh bolalar qo'yilgan. Metani bormi og'a? Metan bor. Metan ham bor ekan. Necha yil yurib turibdi og'a? 9 ming yurib turibdi. 49 ming yurib turibdi ekan. Ichini saloni poliki bor ekan. Ichi toza hali. Kraskisi yo'q da desang. Kraskisi yo'q. Bu eshikda ozgina darvoza degan yeri bor edi. Ha, kraskisi yo'q bo'lgani ozginagina darvoza degan berib bilinmaydi ham ekan. Yana. Shunda bahosini 138 million so'm aytdingmi buni? 138. Qaytib kelishib berasizlar ozroq. Telefon nomerini aytib o'tinglar. 97lik 97lik 659 659 22 66 29 22 66. 22 66 degan telefonlarga urib o'taverasizlar. Motorlarni bir qator ko'rsatgan. Motorlarni asosida ko'rsatamiz. Motorlar holati toza hali. Akkumulyatorlar ham toza. Akkumulyatorni toza qo'ydingiz o'xshaydi. Akkumulyator toza. Akkumulyator toza. Metanni odaysiz to'rtinchi pokoleniya? To'rtinchi pokoleniya. To'rtinchi pokoleniya metan ham bor ekan. 138 million so'm aytdilar, qaytib kelishib beradilar. Yaxshi. Savdosi bersin og'a. Cobalt nechanchi yil og'a? 24. 2024 avtomat korobkami? Avtomat korobka bolalar. Rodnoy ham yer. Metan yo'q shunday. Rodnoy turibdi. 1200 yurib turibdi ekandan shunda avtomat korobka mashin. Ham rodnoy paket bilan turibdi. Salonni isiga yetmagan hali. Bahosini necha so'm endi uni og'a? Ha? Bahosini necha so'm? Bahası 155 milyon so'm. 155 million so'm qaytib kelishib beriladi. Okey. Yili necha dedingiz? Yılı 2024. 1000 kilometre yuribdi. 1000 kilometr. Telefon nomerini aytib o'ting. 99'luk 046 22 25. Yaxshi savdo bersin og'a. Cobalt nechanchi yil og'a? 2020 yıl. 2020 yil. Metani bormi? Metan boş balon rodnoy hamma yeri. Yine bosh balonni holati. Bosh balon toza ekan hali, metan ham bor dedi. Salonun içleri. Poliki bor, chexoli bor, limon ham bor ekan. Necha yil yurib turibdi bu? 70 mingmi? 70 ming yurib turibdi ekan. Bu mexanik varianti. Ichini saloni toza. Nima sovet bağa? Zika. Zika 2 mi? Zika 2 sovet. Bahasını necha so'm endi uni? Bahasi 130 million so'm. 130 million so'm qaytib kelishib beradi. Telefon nomerini aytib bering. Ustunda 99 319 26 16. Yaxshi, savdo shunaqa. Damas nechanchi yil baqa? Damas 2023 yil. 2023 yil. Metani bormi? Yo'q, hech narsa yo'q. Paket. Ham yer родной. Ha. Salondan chiqqan bo'lsa shunday. Salondan chiqqan bo'lsa shunday. Og'zini tushirib aytdi. Ichini saloni yine. Birinchi ömür alıngan o'xshaydi. Gördüm. Bahasını necha so'm endi buni og'a? Bahasi. Ha? Bahasını necha so'm endi buni? Bahasi 90 million aytamiz. 90 million so'm aytadi. Qaytasiz saxrang. Ha, ustunda qaytib kelish. Qaytib kelishib beradi. Telefon nomerini aytib o'ting. 99 046 22 25. Savdo bersin og'a. Cobalt 2020 yil bosh bolalar qo'yilgan metan bormi og'a? Metani bor. Metan ham bor ekan. Necha yil turibdi og'a? 62 ming turibdi. Poli chexolini ham bor ekan. Haydasa tayyor mashina короче. Olasizlar, paket turibdi ekan. Ega kerak bo'lib turibdi-da, hamma narsa to'shalgan ekanda. Krasisi nechta bunaqa? Краски пятно kerak. Nerede? Krella пятно bor dedi eldinde dedi. Boshqa yeri родной oxirang. Boshqa yeri родной. Bahosini necha endi buni? 135 ming bahasi. 135 million so'm qaytib kelishib beriladi. Telefon nomerini aytib o'ting. 97 788 0159. Yaxshi savdo oldi shunaqa. X2 nechanchi yil bog'a? 2015. 2015 yil. Bosh bolalar qo'yilgan metan bormi og'a? Bor. Metan ham bor ekan. 1.6 lyuks konditsioner. 1.6 lyuks konditsioner. Konditsioner ham bor ekan buni. Necha yil turibdi og'a? 83 ming. Polik ham bor ekan. Ichini saloni hali toza akkuratli lan. Dim toza qilmın saloni. Dim toza qilmın saloni. Buncha iskatdingmi ya? Ha. Bahasi krasisi necha endi buni? Petnosi bor. Pitnosi bor. Bahasini ayting endi. 75. 70. 70 ni o'zini bitami so'rab kelsalar. 70 ni ko'ramiz, telefonda so'rashamiz. Ayting telefon nomerini. 94 706 42 42. Yaxshi, savdo shunaqa. Trant nechanchi yil bog'a? 2023 yil. 2023 yil bosh bolalar qo'yilgan avtomat tortgan mashina. Avtomat lyuks. Hammasi bor. Pataga sidine metan bormi? Yo'q, metani yo'q. Metani yo'q dedi. Nechanchi yilda edik? 2023. 2023. Holati. Avtomat korobka mashina necha yil turibdi og'a? 19 ming. 19 ming yurib turibdi ekan. Do'kon bor ekan buni lyuks so'roqlar uchun. Kraskisi nechik buni? Kraskisi yo'q, родной. Kraskisi родной dedi. Bahasini necha so'm endi buni og'a? 190 million kelishamiz. 190 million so'm aytib qaytib kelasiz. 185 ga so'rasalar edasiz, berasizmi? O telefon gaplashamiz. Telefon sizlar gaplashamiz. Telefon nomerini aytib bering. 97lik 789 44 90. Yaxshi savdo bersin og'a. Trant nechanchi yil og'a? 23 dekabr. 23 dekabr dedi. Bosh bolalar qo'yilgan metan bormi og'a? Metan ham bor. Necha yurib turibdi? Necha? 100 ming yurib turibdi ekan. Ichini saloni. Video registratorlar ham bor ekan. Ichini saloni. Chexol, polik. Kraskisi necha endi buni og'a? Kapotda bor ekan. Bahasi necha so'm bahasi? 145 million so'm aytib turibdi, qaytib kelishib beradi. Telefon nomerini aytib. Barni usta ozgina giravadi, shpaklab tarttirasini men almashtirdim kapotni. Umuman shpaklab hech narsasi yo'q. Toza kapot bosdim. Toza kapot bosdi. Telefon nomerini aytib bering qani. 93 777 99 69. Yaxshi, savdo bersin og'a. Bu nechanchi yil bu? 2021. 2021 yil bosh bolalar qo'yilgan metan bormi? Yo'q. Toza. Toza ekan. Metan yo'q-da. Necha yil turibdi? Necha 3000 yurib turibdi ekan, 3500 yurib turibdi ekan. Hali toza paket. Mexanik korobka. Bahasi necha so'm endi buni? 150. 150 million so'mmi? Ha. 150 million so'm qaytib kelishib beradi. Telefon nomerini ayting. 88 88lik 656 656 88 00. 88 00. Yaxshi savdo beradi. Sentra nechanchi yil bu? 20, texpasport 22, kuzov 23. Kuzov 23 deydi, texpasport 22 deydi. Metani bormi og'a? Metan ham bor ekan, bo'sh qo'lga qo'yib turibdi. Metan ham bor dedilar. Ichini saloni poliki bor ekan. Necha yil turibdi og'a? 58 ming yilga. 58 ming yil turibdi orqasini saloni. 58 ming yil turibdi dedi. Kraskasi nechi kun og'a? Kraskasi. Краски родной, даже ferim родной, ferim краски yo'q. Ham yeri родной deydi. Halol ustalarga tekshirib bo'laveradi. Tekshirib olaveradilar. Bahasi necha so'm endi uni? Bahasi 135. 135 million so'm qayt 130 ni o'zini bitami og'a so'rab Yo'q, turdilar. 130 da bitmaydi, 133 da bitadi, bitecek. Ha, so'rab turibdilar shunda. Yo'q, shuni 133 da bo'ladi. Telefon nomerini aytib o'ting. 99 958 75 75. Yaxshi savdosi bersin og'a. Cobalt nechanchi yil bu? 90 2000 2000 çeyrek. 2015 yil necha ming yurib turibdi? 32 ming yurib turibdi. Mashina родной deydi, balonni holati. Chexol polik 32 ming yurib turibdi dedilar. Chexollar toza ekan, poliklar ham toza ekan. Bahasi necha so'm endi buni? 115 aytib turibmiz kelishiladi. 115 million so'm aytib turibdi, qaytib kelishib beramiz. Kraski, kraski. Краски родной ga tiq etgan tushgan ham kirchilgan yer ham yo'q mashina. Kraski родной. 100% qalan yerini spidometrimi, kraski tekshirib. Любой yerga tekshirib olaverasiz. 115 dan 110 ni o'zini bitami? Hisoblab kelsalar. Endi sal bitta qo'shiladi. Tamam. 110 dan ozgina o'tsa Ava. beriladi. Yaxshi. Beriladi. Telefon nomerini aytib o'ting. Telefon nomer 91lik 266 0686. Yaxshi savdo olib bersin og'a. Qancha yil bu? Bu Shadiyar aytib bolam bu necha edi? 2019 yil bo'sh qo'lga qo'yilgan metan bormi og'a? Metan ham bor ekan. 80 ming. 80 ming yurib turibdi dedi. Ichini saloni toza, аккуратный. Qo'liklar ham toza ekan hali. Bahasi necha so'm endi buni? Bahasi 135 mi edi bu? 130 million so'm ekan, kelishib beriladi ekan. Telefon nomerini aytib o'ting. 91lik 266 0686. Yaxshi savdo bersin og'a. Necha yil og'a? 19. 2019 yil ekan. Bo'sh bog'lar qo'yilgan metan bormi og'a? Zavodskoy metan. Zavodskoy metan ekan. Tanklar ham bosilib turibdi. Ichini salonlar toza chexol. Linon ham bor ekan, linon. Tanklar dokumenti bormi? Tamam bo'ldi. Tamam bo'pti. Bahasi necha so'm og'a? 125. 125 million so'm ekan. Telefon nomerini Turibdi. 88 dan 353 30 03. Rasmiy yo'q. Yaxshi. Telefoningizni bering. 2019 yil bo'sh bog'lar qo'yilgan metan bormi og'a? Metan ham. Metan ham bor ekan. Necha yil yurib turibdi? 61 ming kilometr. 61 ming kilometr yurib turibdi deydi. Chexol, polik. Hammasi bor. Bir ega kerak ekanda shundan bunga. Haydab ketaverasizlar. Ham yeri родной deydi, ham yeri родной. Orqasini. Bahasi necha so'm buni? 135 shundan kelishiladi. 135 million so'mdan kelishadi ekan. Telefon nomerini aytib bering. 91lik 303 26 41. Yaxshi savdo bersin. Cobalt nechanchi yil bu? 2020. 2020 yil. Bo'sh bog'lar qo'yilgan metan bormi og'a? Bor emas, mana kapotini shunda пятно bor. Kapotni ishini Vakuumni yerda ishlatib, пятно bor kraska yuzib qo'yibdi. Bo'lgani пятно emas bu. ekan. Ha, пятно emas. Ozgina netilgan yeri bor Vakuumdan ekan. chiqarib lak yuzib qo'yibdi. Tamam görünmeydi ekan ku. Metan ham bor deding. Bor, tayyor. To'y. Qo'l polik. Shunda bir ega kerak ekanda shu mashina. Bahasi ham zo'r buni. 160 ming yurib turibmi? Rodnoy holda yurgan o'zi. 160 ming yurib turibdi ekan ichini saloni. So'zi pul kerak sotacak shu. Ha. O'zi ham minib yurgan mashina. Egadan mashina shunda. Yo'q, egadan. Kraskisini boshqa yana родной deysiz. Salonni olib mindim o'zim. Telefon nomerini aytib o'ting. 99dan 055 71 28. Yaxshi savdo. 125 million so'm bahasi. 125 million so'm ekan. Nechanchi yilda dedingiz? 2020. Ustunda kelishamiz ondan ham. 10 million so'm arzon aytdingiz-ku boshqalardan. Unda kelishaman. Undan ham gashib berasiz hali. To'yga pul kerak. Ha, yaxshi narsa og'a, savdosi bersin. Spark 2020-yil dedilar. Aha. 13 ming yurib turibdi, bahosi 110 million so'm ekan. Benzinda dedi. Uka, bilaman. Yaxshi, yaxshi. Assalomu alaykum. Sen salon shuni tushirib bersam bo'ladimi? Tushira. Optimum Plus ilham sidinalar qizadondan. Ha, sidinalar qizadondan ekan. Ikkisidan ham qizam? Ova. Ha. Yaxshi. Kraskisini родной dedilar. Og'a, 110 dan qaytasizmi uni? Ova gashib beramiz. Necha, 105 ga bitami? Naq bo'lsa bitadi. Naq bo'lsa bitadi. Telefon nomerini aytib o'ting. Barter ya 770 bo'lsam qarashaman. Ha, avtokreditdan chiqarib berasiz. Chiqarib beraman avval. Telefon nomerini aytib. 88lik 059 11 81. Yaxshi og'a, salomat bersin. Rahmat, salomat. Namaz nechanchi yil bu? 2023. 2023 yil bosh bog'liq qo'yilgan metan bormi? Metan bor. Metan ham bor ekan. Ichi tushalgan. Ichi do'shalib ham turibdi ekan. 4 Poliklinon, chexol. Shunda bir ega kerak ekanda bunga. Haydab ketaveradi onang. Kraskisi nechik buni? Krask yo'q, ichi paket. Paket deydi. Oho. Zo'rlab to'shabsiz-ku uni. Bahosi necha so'm endi? 97 aytib turibmiz. 97 million so'm aytib, siz qaytib kelishib berasiz, axang. Hop. 95 ga berasizmi? 96 ga beramiz. 96. 95 ni o'zine beravering shuni so'rab kelsalar. Bo'ldi. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting asa. 99. Aha. Так, 680 680 25 84. 23 84. 84. Yaxshi savdo bersin. 2012 yil ekan. Kraskisi nechkinda og'a? Krask почти yo'q hisobim bunda. Krask- Bir eldimda kirelda ozgina bor. Kirelda ozgina bor deb boshqa yer родной, ang. Родной tekshirtirib ko'rib olaversinlar. Bosh balonlar. Bosh balon qo'yilgan ishlari ham hamma. Metan bormi? Paket metan ham bor. Metan ham bor. O'tgan urilgan. Tan o'tgan urilgan. Tayyor mashina. Shunda bir ega kerakda bunga. ang. Chexol ham toza, polik ham, lion ham toza ekan, ang. Ova. Eshiklarini ham polni tekshirtirib ko'rib olaversin o'zini kraskisi. Zavod sepgan kraskidan shunda. Ova. Paket tashlab qo'ygan ishlarni. Shu oraqdan ko'rib yotirman-da, sosteniyasi ham yaxshi ekan. Sosteniyasi dim zo'r. Telefon Ega nomerini kerak. ayting endi. Pulni ayting boshda. Puli 60 dan kelishib beraman. 60 million so'mdan kelishadi. Yil necha dedingiz? 12 yil. 12 yil bahosini ayting. 60 dedingiz, telefon nomerini ayting. 94 Aha. 389 92 62. Yaxshi savdo bersin og'a. Ikkinchi yil bu. 2009 yil bosh bolalar qo'yilgan metan bormi? Metan ham bor ekan. Necha yurib turibdi? 290 ming yurib turibdi ekan. Chexol, polik, lenium. Sen saloni toza ekan. Bahosini necha so'm endi? 50 million so'm aytib turib kelishib beradi. 45 ga so'rasalar berasizmi? Beradilar ekan. 4 yil obzondan keldik deb 45 ga so'rasalar beraveradi ekan. Telefon nomerini ayting. 97 650 42 42. Yaxshi savdo bersin og'a. Nechanchi yil bu? 2013. 2013 yil ekan. Bosh bolalar qo'yilgan metan bormi? Metan ham bor ekan. 136 ming yurib turibdi ekan. Chexol, polik, lenium. Bahosi necha so'm endi buni? 96 turibmiz kelishib. 90 million so'm aytib kelishib beradi ekan. Kraski nechik? Eshikda bor. Eshikda ozroq endi bor edi. Telefon nomerini ayting. 88 va Aha. 718 26 00. Yaxshi savdo bersin. Tuva 2. Nechanchi yil bu? 9. 2009 yil. Bolalar toza ekan. Metan bormi? Propan. Propandan var. İçeri salonu. Avtomat korobka mashin. Bir yandan ne so'radi? Ochib turib ishlataverasizlar. Necha yil turibdi bog'a? 99 ming yuribdi. Chexol, polik. Bahosini ayting endi uni. 120. 120 million so'm ekan. Qaytib kelishib beradi. Kelishamiz. 110 bitami? Ishtir bo'lsa bo'ladi. Bitadi. Avo. Telefon nomerini ayting. Beramiz. 93 bilan. Aha. 442 90 97. Yaxshi, savdo bersin og'a. Nechanchi yil Matiz? 9. 2009 yil bosh bolalar qo'yilgan. Metani bormi? Yo'q, benzin. Benzin degan. Necha yurib turibdi? 101 ming yurib turibdi deydi. Sen saloni. Salon ham yaxshi ekan. Bahasi necha so'm endi uni? 42 million so'm ekan. Qaytib kelish berasiz. 38 ga so'rasalar berasizmi? Kelaversin, beramiz. Qaytib kelishib berasiz. Ha? Telefon nomerini ayting. 97lik 563 36 46. Yaxshi. Motor remontlanmadimi? Yo'q, ochilmagan. Hali ovoz toch chiqib turibdi. Yaxshi savdosi berasiz. Cobalt nechanchi yil bu? 2019 yil bosh bolalar qo'yilgan. Metan bormi og'a? Bor. Metan ham bor ekan. Necha yil yurib turibdi? 179 ming yurib turibdi ekan. Ichini saloni. Chexol poliklin ham bor ekan. Kraskasi nechi kun og'a? Berberda kraskasi bor ekan. Bahasi necha so'm endi uni? 130 million so'm aytib turibdi, kelishib beradi ekan. Telefon nomerini aytib o'ting. 33 210 92 00. Yaxshi savdo bersin og'a. Cobalt nechanchi yil bu? 23. 24. 23 yil, kuzov 24 dedi. Bosh bolalar qo'yilgan metan bormi? Bor, 4 pokoleniya. 4 pokoleniya metan ham bor ekan. Tan o'pgan bor ekan yana. Chexol polik 37 ming yurib turibdi ekan. 37 400. Bahasi necha so'm buni og'a? 148 million. 148 million so'm ekan, qaytib kelishib beradi. Telefon nomerini aytib o'ting. 99 99 950 950 72 72. 72 72. Yaxshi savdo bersin og'a. Tamam. Cobalt nechanchi ekan bu? Cobalt 2019. 2019 yil bosh bolalar qo'yilgan. Metan bormi og'a? Bor. Metan ham bor ekan. Ichini saloni. 20 ming yurib turibmi yo 201 ming yurib turibdi ekanda. Polik ham bor ekan. Evet. Qani bahasi necha so'm edi uni? Bahasi 110 million so'm. 110 million so'm ekan. Qaytib kelishib ber. No. 100 ni o'zini bitadimi? 8. 105 ga bitadi. 105 ga bitadi. Telefon nomerini aytib o'ting. 91 269 79 00. Yaxshi savdo bersin. Spark nechanchi yil bu? Spark 2019. 2019 yil bosh bolalar qo'yilgan. Metan bormi? Bor. Metan ham bor ekan. Polik. Kraskasi nechi kun og'a? Bir eshikda bor ekan. Bahasi necha so'm? Bahasi 90 million. Bahasi 90 million so'm. Qaytib kelishib beradi. 85 ga bitadimi? 87 ga bitadi. 87 ga bitadi. Telefon nomerini ayting. 91 269 79 00. Yaxshi savdosi bersin. Bergi Spark nechanchi? 18. 2018 yil bundan bosh bolalar qo'yilgan. Metan bormi? Ikkisi родной og'a. Buni kraskasi родной ekan. 85 ham uni beradi ekanlar. Kraskasi родной Mercedes deflektorlar. Ichine Alcantara mı bir narsa qara qo'yilgan. Tuning yetilgan kun mashin. Aman ay. Tuning yetilgan kun mashin. Bahasini necha so'm aytasiz endi uni? 85 olsa beramiz. 85 million so'm bo'lsa beradi ekanlar. Yil necha dedik? 18. 2018. Kraskasi nechi? Kraski родной. Kraskasi родной. Nechanchi yil? 2014. 2014 yil bosh bolalar qo'yilgan. Metan bormi? Bor. Metan ham bor ekan. Necha yurib turibdi? 300 ming yurib turibdi ekan. Gibrid ekan bu. Bahasi necha so'm bunaqa? Bahasi arzonroq aytamiz, 50 ga beramiz. 50 million so'm beradi ekanlar. Kraskasi nechi? Kraskisi bir krelda bor, kapotda bor. Bir krelda kapotda bor ekan. Yaxshi savdo. 2010. 2010 yil bosh bolalar qo'yilgan. Metan bormi bundan? Bor. Metan bor ekan. Ichini saloni poli kusagan mashin. Kraskasi nechi kunda? Asl ishlatilgan ekan. Bahasi necha so'm buni? 30 million. 30 million. Skidka tushiribdilar buni. Bravo. O'shdi. Yaxshi. 30 million so'm ekan. Cobalt nechanchi yil bu? 23. 2023 yil. Bu ham bosh bolalar qo'yilgan. Avtomat korobkami? Avtomat korobka ekan. Toyotga ruxsatnomasi ham bor ekan. Chexol polik avtomat korobka mashin 128 ming yurib turibdi. Metan ham bor ekan. Bahasi necha so'm endi uni? 140 million. 140 million so'm ekan, qaytib kelishib beradi ekanlar. Bergi Cobalt'chanchi. Yo'q, boyagi emas. Orqada, orqada o'tamiz. Endi orqada. Nexia 2000? 2009. 2009 yil Nexia 2. Bosh bolalar qo'yilgan. Metan ham bor ekan. Kraska necha endi bunda og'a? 30% kraskasi bor ekan. Bahosini 90 million og'a. 40 million so'm ekan. Necha yil yurgan bu? Yurgan bir 200 ming yurgan. 200 ming yurgan. Necha so'm dedingiz bahoni? 40 million. 40 million so'm. O, munosib ketgan sursalar. Telefon nomerini ayting. 91lik 269 79 00. Yaxshi. Ina Iso og'amiz telefon nomerlarini uraverasizlar. Ina bergi mashinalar ham shundan ina. Buni ham shu. Cobalt nechanchi yil bu? 20 yil. 2020 yil bo'sh bolalar qo'yilgan. Metan bormi? Metan ham bor ekan. Ina bo'sh balon. Metan ham bor. 241 ming yutib degan. Chekol poliklinik metan bor. Bahosi necha so'm buni? 125 million so'm ekan. Qaytib kelishib beradi. Telefon nomerini ayting. 91lik 269 79 00. Договор ham beramiz. Договор ham beriladi ekan. Bergansizlar? Ha. Spark nechanchi yil bu? 15. 2015 yil. O egasi var, bu yerda bahosini so'rang. Bosh bolalar qo'yilgan. Metan bormi ekan Samalay? Metan ham bor ekan. 2015 yil. 2015. Bahosi necha so'm? 80 40 so'rayveradilar. 80 million so'm aytib turibdi, kelishib beradi ekan. Kraska nechik? Kraska mayda chuyda deydi. Birinchi foiz ekan. Telefon nomerini aytib o'ting esa. 97 97lik 507 03 37. 03 37. Yaxshi savdo bersin aka. Shu bilan biza video rolikimizni tamom etamiz. Obuna bo'lib like bos esdan chiqmasin. Like bossanglar ko'proq videomiz reyga chiqishga yordam beradi. Qanasa tamom etamiz.